Dada, hamsa chiqdi uydan. Voy, jonim, xiyrak ketibdi. Hamsiya, hormang. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qayerga ketyapsiz? Ha, bozorga ketayotgandim. Mana boring. Nima qilasiz? Narsa varsa olsangiz, kartochkalaringizni ko'tarishib kelaman. Ha, yo'q, gap bo'ladi. Qishloqda baribir. Ha, mana 5000. Menga bitta одноразовый бритва olib keling. Burtim olamanda. Хорошо. Rahmat, jonim. Ha? Beva ayol ko'nglini olish. Anadan nima qilasiz? Ey, o'lgaysan san. Nima qilyapman, nima ishing bor? Ey, ana Shamsiyani ko'nglini olishim kerak, ololmayapman. Agar ko'nglini olsam, sanga ham ona bo'ladi, bacham. Dada, man kinolarda ko'rganman. Unga kimdir hujum qilmoqchi bo'ladi, keyin siz uni qutqarasiz, sizga ko'ngli tushib qoladi. Rosta, Ha. zo'r fikr-ku. Brend, сука, bu to'xta. Amsiyamdan narda to'xta, yovuz. Amsiyajon, mana sizni qutqardim. Rahmat. Yomon urdim ha, garga meyli. She, o'zi bilasizmi, sizday qalqon yigit menga kerak-da. Rahmat, amsiya. Bacham, yaxshimisan? Shunchalik ham uradilami, dada? U ko'z, ha, endi berilib ketdim, bacham, kechirasan. Lekin muhimi, men unga yoqdim. Yoqdingizmi? Ha, endi uni yoqaman. Sanga ona chop kelaman, ha? Ha, Bo'l. Ci sorriso, ci tomar